Nima bo'ldi endi hozir? Hozir xonadan kimdir baqirib chiqmasa kerak endi. Ja unchalik emas. Davom etamiz. Bor ashulalarga bor, agar sevsa seni. Mendan ham kuchliroq kerakmi senga? Mendayin telbaroq, oshig'i bemor. Ol buni. Bitta yes. Assalom opa, sovqotyapsizmi? Chachab berayinmi? Yo'qol, yo'qol. Davom etadi. Qo'rqqanda, ey, qo'rqitsak qo'rqadi bular ham. Ishonaveringlar, bular ham qo'rqadi. Chat. To'xta, bitta on qil, Roro. Bor, o'shalarga bor. Agar desa seni. Uy, chat ko'rdinglarmi sizlar? Qo'shiq ham bir g'alati bo'lib ketdi, ha? Sezdinglarmi? Qo'shiq ham bir bor, yo'qolib ketdi-ku.